Yaxshi, родной im, золотой im, yaqinim. Zenva operator shuni tabloni monitorlar bilan bitta videoga olib bering. Lekin zo'r ekan, man ketdim Sergeliga. Akalar, 7 karbon xohlagan mashinanglarni va xohlagan o'zinglar ko'rsatgan mashinanglarni noldan yasab berishadi. Zakazlar bor, sotuvda ham bor. Pastki egalar nomerini yozib qoldiraman. Shuni alo desanglar, mana bu mashinani yasab beringlar desanglar, yasab berishadi. Bu Zenva. Shukrullo aka, assalomu alaykum. Bu to'ka bu. Bu tokda yuradi. Shu 7 karbon tomonidan loyihalashtirilgan. Запас ход 70 kilometr. Запас ход 70 kilometr. Tezligi Tezligi 40 kilometrgacha chiqadi. 40 kilometr. Shu Qarang, yerda- men buni haydab Sergelilarga bemalol yuraversam ham bo'lar ekan. Radarga tushmaysa eng muhimi. Radar umuman olmaydi. Yaxshi, akalarim, shuni pastga 7 karbonni nomerlarini yozib qoldiraman. Shuni alo desanglar, mashinanglarni mana bunaqa tunnellar ham qilib berishadi. Bosinglar, akalarim.